bilishroqlik yigitning dahshatli qiynoqlanganiga oid deb ko'rsatilgan videolar bizga ham yetib keldi. Videolar o'ta ko'ngilni xira qiluvchi bo'lgani sababli uni nashr eta olmaymiz. Talibonning Foryobdagi polis so'zchisi bu xabarni tasdiqlab, yigit o'ta dahshatli qiynoqlanganini aytdi. Ayni holda polis bu hodisada aybdor deb tonilgan 10 kishidan 6 nafari hapsga olinganini ta'kidlangan va boshqalarini ham hapsga olish uchun ishlar davom etayotganini urg'ilagan. Shuningdek, polis bu xususda qonuniy chora ko'rilishini ham tilga olgan. Hodisa qanday yuz bergan? Biz gaplashgan manbalarning aytishlaricha, bu yigit Taliban tarkibida bo'lgan bir shaxsning singlisi bilan uylanmoqchi bo'lgan, keyin yigitning ota-onasi sovchi yuborgan, qizning ota-onasi rozilik bildirgan. Ayni holda bu yigit o'sha qiz bilan telefon orqali ham suhbat qilgan. Keyin qizning akasi bir kun o'tgandan keyin bu yigitning uyiga borib, uni uyidan olib o'z uyiga olib kelgan. Uyiga olib kelgandan keyin soatlab davom etgan dahshatli qiynoqlarga solingan. Shuningdek, bu yigit jinsiy zo'ravonlikka ham yuz tutgani aytiladi. Yaqinlarining aytishicha, bu yigit keyin shifoxonaga olib borilgan va ikki jarrohlik amaliyotini boshidan kechirgan va hozir ham oddiy holatga qaytmagan, o'ta zo'r bilan suhbat qilayotganini aytdilar. Albattaki, men o'sha yigitning yaqinlari bilan suhbat qilganimda nima isteysizlar desam, o'sha qo'rquv ohangida bo'lgan sesda biz faqat marizimizni shifo topishini isteymiz va mahkama qarorini kutayapmiz dedi. Videolar qanday tarqalib ketdi? Biz bu mavzuni aniqlash uchun say harakat qildik va o'sha yigitning yaqin qarindoshlari bilan suhbat qildik. Ularning aytishlaricha videoni o'sha bu amalga qo'l urgan shaxslar o'zlari olgan, keyin o'sha yigitning qarindoshlariga bu o'sha Bilchiroq tumanida bo'lgan qarindoshlari va Turkiyaga bo'lgan qarindoshlariga yuborgan. Go'yoki buna bizning singlimiz bilan telefonda aloqa qurgan shaxsning buni bunday bir vaziyatda keltirdik va buni bunday bir amalni bajarish qobiliyatiga egamiz degan bir fikrni go'yo bildirmoqchi bo'lgan. Hatto shu men yigitning qarindoshlaridan biri bilan suhbat qildim telefonda. Uning aytishicha shu bozorga chiqqanda bir odam xuddi shu telefonda videoni o'shanga ko'rsatganki, go'yo buni siz tanishsizmi deb. Uning aytishicha hatto shu videoni ko'rganda yuzini burgan, go'yoki men bu videoni ko'rishga hatto jasorat qila olmadim, chunki o'zimni tuta olmadim degan fikrni bildirdi. Keyin bu videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan. Lekin Taliban bu videolar borasida hozirga qadar izoh bermayaptir.